Turist Navoiy jamoasidan super aksiya. Endilikda zominga 470 ming so'm evaziga 3 kunlik sayohat qilishingiz mumkin. Tur paketimizga nimalar kiradi? Zamonaviy avtobus, 5 mahal ovqat, Zomindagi go'zal manzaraga ega dachalar, kechki ko'ngilochar o'yin kulgular va ko'zni quvnatadigan, sizga o'zgacha kayfiyat bag'ishlovchi go'zal manzaralar sizni kutmoqda. Unutilmas sayohatimiz tashkil etiladigan sanalar: 10, 11, 12 va 17, 18, 19 iyul kunlari bo'lib o'tadi. Super aksiyamiz ichida siz aziz sayohatchilarimiz uchun bonus ham mavjud. Bu bonusimiz Imom Buxoriy yodgorlik majmuasiga ziyorat ham tashkil etiladi. Ushbu super aksiyamiz Navoiy, Buxoro hamda samarqandlik sayohatchilarimiz uchun amal qiladi. Ulgurib qoling, joylar soni cheklangan. Mana shu telefon nomerlarimiz orqali o'z joyingizni band eting va go'zal taassurotlarga ega sayohat qiling. Barchangizni kutib qolamiz.